Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fele mudille leh ve men yudlilhu fele hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Ammâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sîretlerini örgençliğinde keyingi dersimizi başlayınız. Avvalgi suhbatlarımızda Arablarning asl vatani bo'lgan Yamanga Yahudlarning kirib kelishligi, Nasroniy dinining kirishligi hamda oxirgi suhbatimizda Habashlarning kirgani haqida suhbat qilgan bo'ldik. Arablar Ibrohim alayhissalom shariatida tavhidda turar ekanlar, Xuzo'a qabilasi Makkani egallaganlaridan keyin Xuzo'ning sayyidi Amr ibn Luhay Arab jazirasiga birinchi bo'lib shirkni olib keldi. Abrohaning askari, Abrohaning o'zini Alloh taolo o'zining bir ilohiy mo'jizasi bilan halok qildi. Abroha va uni bilan kelgan qo'shni hammasi halok bo'ldi, lekin Yamanda baribir Habashlarning hukmronligi davom etardi. Chunki Abroha Yamanga o'zini o'g'li Yaksumni qo'yib kelgan edi. Yaksum Yamanga hokimlik qilib turdi. Ajali yetib vafot qilganidan keyin uni o'rnini Yamanni taxtini Masruq ibn Abroha, Yaksumni ukasi egalladi. Masruq ibn Abroha Yamanga hokim bo'lib turgan paytida asli Yamanlik bo'lgan, Robiyat ibn Nasrning zurriyodidan bo'lgan bir yigit zohir bo'ldi. Sayf ibn Ziyasin ismli yigit edi bu. U o'zini qavmini yerini Habashlar egallaganligi, ularning ustida bosqinchilarning hukmron bo'lib turganligidan bir norozi bo'lib, ana shu bosqinchilarni o'zini yerdan haydab chiqarish haqida ko'p fikr qildi. Uni aqli Shomga Qaysardan yordam so'rashlik yo'ldadi. Shomga bordi, Qaysarga uchradi. Lekin o'zi Nasroniy dinida bo'lganligi uchun Nasroniy dinida bo'lgan Habashlarga qarshi Sayf ibn Ziyasiga yordam berishni xohlamadi. Chunki u ham Nasroniy dinida, Yamanni bosib turgan Habashlar ham Nasroniy dinida. Shunda Sayf ibn Ziyasin o'ziga o'xshagan arab podshohlaridan birortasiga uchrashlik kerakligini tushundi, Iroqqa qaytdi. Xironing podshohi Nomon ibn Munzir oldiga borib, undan Habashlarni Yamandan haydab chiqarishlikka yordam berishini so'radi. Nomon ibn Munzir mana o'zi aslida Yamanlik bo'lgan, uni bobolari Iroqqa, Xiroga qarab ko'chib borgan edi. Nomon ibn Munzir katta podshohlardan edi arablarning orasida. U Sayf ibn Ziyazinga aytdiki, "Meni mulkim va qudratim Habashlarni yengishlikka yetmaydi. Men senga yordam bera olmayman." Lekin har yili men bir marotaba Kisroni ziyorat qilishlikka boraman. Forslarning podshohi Kisroni ziyoratiga boraman. Xohlasang, seni ham olib boraman, undan yordam so'raysan. Ana shu davrdagi eng qudratli podshoh Forslarning podshohi Kisro edi. Undan keyin Qaysar turadi, Rumning podshohi. Sayf ibn Ziyazin rozi bo'ldi, Xiroda, Iroqda o'tirdi. Kisroni ziyorati vaqti kelgan paytda u ham Nomon ibn Munzirga qo'shilib Forsga qarab bordi. Kisroning majlisiga kirishdi. Kisroning majlisida, Kisroning ana shu majlislar bo'ladigan saroyda faqat Kisro o'tirardi, boshqa hamma tikka turardi. Kisroni ana shu majlisga to'plangan odamlardan to'sib turadigan bir pardasi bor. Pardaning orqasi katta bir arshi, taxti bor edi. Arshga kelib, taxtga kelib o'tirmagunicha parda ko'tarilmas edi. Hamda Kisroni boshiga kiyadigan oltindan bo'lgan 90 kilolik toji bor edi. Inson buni shunday kiyadigan bo'lsa bo'yni sinib ketadi. Nima qilar edi? Pardaning orqasida taxt bor, taxti ustiga shiftga oltin zanjirlar bilan osib qo'yilgandi bu toj. Parda ko'tarilmay turgan paytda Kisro kelardi, taxtga o'tirib boshini ana shu tojning ichiga kirgizib olardi. So'ngra parda ko'tarilganda bunaqa katta toj, bunaqa bir bahaybat taxtning ustida Kisroni o'tirganini ko'rib, hamma unga sajda qilardi. Hatto uni ziyoratiga kelgan podshohlar ham sajda qilardi. Parda ko'tarildi. Katta bir taxt ustida og'ir ulkan bir tojni kiygan holatda o'tirgan Kisroni ko'rdi, hamma sajda qildi. Hatto Nomon ibn Munzir ham sajda qildi. Faqat ular bilan birga kelgan Sayf ibn Ziyazin sajda qilmadi. Faqat boshini shunday egib qo'ydi. Shunda g'ururga, kibrga to'lgan bu Kisro, menga sajda qilmagan ahmoq kim bo'ldi bu? Olib kelinglar meni oldimga.
Sayf ibn Ziyaz endi olib kelishdi. Nimaga menga sajda qilmading? Va aytdiki, Shahanshoh podshohlarning podshohi degan. Ey Shahanshoh, meni o'ylatirgan g'amim sizga sajda qilishlikdan to'sib qo'ydi dedi. Nima g'aming bor? Shunda u Habashlar uni yerini bosib olganligi, ularni haydab chiqarishlikka yordam so'rab kelganligini unga aytdi. Kisro o'zining vazirlari bilan, maslahatchilari bilan maslahatlashdi. Vazirlar unga shunday maslahat berishdi. Habashlar bilan Forslarni qo'shinini to'g'rashtirib, biz yengib, Sayf ibn Ziyazinga Yamanni mulkini olib bersak, bizga nima foyda bor bundan? Biz qanday foydalanamiz? Arab yerlarida hech qanaqa bir xayriyatlar yo'q, sahro. Yordam berishimizga hojati yo'q deshti. Kisro unga yordam bermasligini aytdi, lekin bu Sayf ibn Ziyazning podshohlarning sulolasidan, zurriyotidan bo'lganligi uchun uni bir hurmat borasida unga 10 ming kumush tanga berdi hamda bir yopinchiq to'n berdi. Sayf ibn Ziyaz bu hadiyalarni oldi. Saroyni tashqarisiga chiqdilar, kumushlarni odamlarga qarab otib chachib tarqatishni boshladi. Odamlar to'planib kumushlar yig'ib ketdi. 10 ming kumush. Kisroga bu narsa yetib kelganda, bu yigitda bir ish borga o'xshaydi, olib kelinglar meni oldiga. Olib kelishdi. Kisro unga, nimaga men seni hurmat izzat ikrom qilib bergan hadiyalarimni sochib o'ynading? Kisroni o'ziga yordam berishligini xohlab Sayf ibn Ziyazdan aytdiki, "Ey Shahanshoh, men sizning oldingizga tog'lari oltin bilan kumush bo'lgan Yaman yeridan kelgan bo'lsam, u bergan ozgina kumushingizni nima qilaman men?" dedi. Ya'ni uni ta'maga kirgizib qo'ydi. Men shunday yerdan keldimki, bu oltin kumush bizga tog' bo'lib turadi. Tog'larimiz oltin bilan kumushlandi. Kisro uni vazirlari hayron bo'lishdi. Umrimizda bunqa narsani eshitmaganmiz. Bunqa xabar ham kelganmas. Lekin kumushlarni qo'qmasdan chachib yuborganligidan rostcha kelishdi-da, yana o'ylanib qolishdi. Vazirlar Kisroga maslahat berib aytdiki, "Sen qatl qilishlikka hukm qilgan odamlar bor. Ya'ni sen o'ldirishingni xohlagan qamoqdagi odamlar bor, shularni to'pla, Sayf ibn Ziyazga qo'shib ber. Borib urushsin. Agar yengilsa, Yaman seniki bo'ladi. Agar yengilib mag'lub bo'lib o'lib ketsa, bu sen xohlagan narsa, ularni baribir o'ldirib yuborasan." Xullas, qamoqlardan o'g'ri, qaroqchi, umuman Kisroga qarshi bo'lgan odamlarni yig'ishtirib kelishuvdi, 800 ta odam bo'lib chiqdi. Ularga Muhriz ismli o'zining qo'mondonlaridan birini boshliq qilib Kisro tayinlab berdi. Ular 8 ta kemaga o'tirishdi. Furotni kesib, Halijul Arabga borib, Yamanga borib tushdi. Demak, 8 ta kemada 800 ta odam Forsdan Yamanga Habashlarga qarshi jang qilgani keldi. Masruq ibn Abroha ana shu paytda Yamanning podshohi ularni kelayotganligidan xabar topdi, u ham tayyorligini ko'rdi. Sayf ibn Ziyaz Yamanga kelib tushganidan keyin o'zini tarafdorlari bo'lgan boshqa arablarni to'pladi, Fors bilan Habash qo'shinlari o'rtasida jang boshlandi. Jang qattiq bo'ldi. Forslarning qo'shinini Muhriz boshqardi, Habashlarning qo'shinini Masruq ibn Abroha boshladi. Muhriz juda bir kuch-quvvatga to'lgan pahlavon odamlardan edi. Shunday rivoyatlarda keladiki, uni shunday bir kamoni bo'lgan, kamonining ipini ana shu yoyga bitta o'zi tortib baylay olardi. Shunaqa bir kuch-quvvatli kishi. Jang boshlanganda Muhriz Habashlarni podshoh kim taniydi deganda, Sayf ibn Ziyaz men dedi. Qani u dedi. U aytdiki, "O ana dedi, deboch kiygan. Peshonasiga qizil yoqut ilib olgan. Fil o'tirgan kishini ko'ryapsanmi?" dedi. Muhriz ha dedi, "Ana shu podshoh" dedi. Muhriz tek qo'ylar uni dedi. "Fildan boshqa narsaga o'tirganda fildan tushganini menga xabar beringlar." Ozgina vaqt o'tdi, "Qayerda endi u?" dedi. Otga o'tirdi, fildan tushib. Yana ozgina vaqt o'tdi, "Endi nimani mindi?" dedi. "Endi hacherni mindi" dedi. Hacher harakatda otdaqa tezmas. Kamonini oldi. Muhriz o'zini qo'shinining orqasidan turib, kamoni bilan shunday bir zarba qildiki, shunday o'q otdiki, o'q borib ana shu yoqutni ilib olgan joyiga peshonasi sanchildi, orqasidan chiqib qoldi. Shunday qilib Masruq ibn Abroha o'ldirildi, Habashlar mag'lub bo'ldi. Yamanliklar endi ozod bo'lishdi o'rniga
Forslarga tobe bo'lishdi. To'g'ri, Habashdan ozod bo'ldi, lekin endi Forslar Yamanni egallashdi. Kisro bu g'alabadan xabar topib, Yamanga Murzuban ismli kishini amir qilib tayinladi. Keyin ana shu Murzubanning o'g'li Taybuljon hokimlik qildi. So'ngra uni olib tashladi-da Bozon ismli kishini amir qilib tayinladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida Yamanda mana shu Bozon hokim edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madinai Munavvaraga hijrat qilganidan keyin mana Hudaybiya sulhini Quraysh bilan bitgandan keyin dunyo podshohlariga ularni islomga da'vat qilib maktublar yozdi. Dunyodagi katta-katta podshohlarga. Kisroga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xati yuborganda xatini yirtib tashladi. Shunday g'azab qildiki, qayadagi sahroy bo'lgan bir arab meni unga itoat qilishimni talab qiladi dedi. Uni islomga chaqirib, islomga tobe bo'lishga payg'ambarimiz da'vat qilgan. Yamanda shu paytda vali bo'lib turgan Bozonga Kisro shunday xat yozdi. Arablarning orasida bitta odam chiqib qopti payg'ambarman deb. Meni oldimga shuni jo'natdi dedi. Endi Bozon Madinai Munavvaraga qo'shin jo'natmadi. Ikkita pohlavon odamni jo'natdi. Borib olib kelinglar. Ya'ni arablarni, umuman arab qabilalarini forslar to'g'atmasligi, mensimasligiga bir ishora edi. Qo'shin jo'natmayapti. Borib olib kelishasan dedi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga Madinaga kelib, "Seni podshohlarning podshohi Kisroning oldiga olib borishimiz kerak. Yaxshilikcha taslim bo'l" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga qarab turib, "Sizlar borib Bozonga aytinglar. Alloh Kisroni kecha tunda halok qildi" dedi. Bu kishi bu Kisro qatl qilingan bo'lsa, Madoindan, ya'ni Forsdan xabar bir oyda yetib keladi. "Senga bu xabarni kim yetkazdi?" dedi vahiy dedi. "Shu seni javobingmi?" dedi. "Shu javobim" dedi. Ular Yamanga qaytib borib, Bozonga bo'lgan ishni aytishdi. Bozon aqlli odam edi. "Bu so'zni sizlarga qaysi kuni aytdi?" Falon kuni. "Kutib turamiz" dedi. "Kutib turamiz" dedi. Haqiqatan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan gapni rost ekanligini tasdiqlab 14 kundan keyin Forsdan xabar keldi. Shunda Bozon "Bu narsani faqat payg'ambar bilishi mumkin" dedi, kalima keltirib musulmon bo'ldi. Yamanning shu davrdagi hokimi Bozon mana shunday qilib islomga kirdi. Va ana shu Bozonning islomi tufayli Yamandagi hamma forslar musulmon bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islomni qabul qilgan podshohlarning mulkidan olib tashlamasdi. Ana shu mulkida qoldiradi. Bozon o'lganidan keyin Yamanni taxtini Shihr, uni o'g'li Shihr egalladi, payg'ambarimiz uni ham qoldirdi joyida. Yana qaytaratamiz, islomni qabul qilganlarni payg'ambarimiz yildirmasdi. Bu hukm to Yamanda Asvadal Unsi "Men payg'ambarman" deb da'vo qilib chiqib, Shihrni o'ldirmagunicha Yaman mulki ularning qo'lida turdi. Demak, Yamanni forslarga qo'liga o'tishligi, forslar qo'liga o'tishligi hamda islomga o'tishligi tarixi mana shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning hayotiga taalluqli keyingi qissaga o'tamiz. Bu Husay ibn Kilab qissasi. Husay ibn Kilab payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ajdodlaridan, bobolaridan bo'ladi. Huzo qabilasi Jurhum qabilasi bilan urushib Makkani egalladi. Avvalgi darslarimizda aytgan bo'ldik. Makkaliklarni ba'zilari tashlab chiqib ketishdi Makkani, ba'zilari qolishdi. Makkani boshlig'ligi Huzo qabilasida 500 yil turdi. 500 yil Huzo Makkaga hukmron bo'ldi. Ana shu davrda aytdik, Huzoning raisi Amr ibn Luhay arablar orasiga shirkni olib keldi. Ismoil alayhissalomning zurriyotlaridan Makkada odamlar yashayotgan bo'lsa ham, Huzo'ning qo'lida hukm qolganligidan ko'pchiligi norozi edi. Huso ibn Kilab dunyoga keldi. Mana shu davrgacha mana 500 yil Huzo hukmron bo'ldi. Huso ibn Kilab boy kishi edi. Alloh taolo unga kenglik bergan. Qavmining eng sharafli kishilaridan. Huso ibn Kilab ana shu davrda Makkaga hokimlik qilib turgan Huzoning sayyidi Hulaymning qiziga uylandi. Va bu bilan yana sharafiga sharaf, obro'yiga obro'y qo'shildi. Huzoning raisiga Huso ibn Kilab kuyovlar bo'ldi. Farzandlari ko'paydi, dunyosi bir keng bo'ldi. Bobolarining mulki bo'lgan Makka hokimligini o'ziga qaytarib olishni xohladi. Huzoning sayyidi Hulay vafot qilgandan keyin Huso ibn Kilab
özünü Mekke'nin reisi deb ilan kıldı. Lekin Huza'a osonlikcha reisliğini berib qo'ymasdi. Husayn ibn Kilab özünü ota tomonidan, ona tomonidan bo'lgan qarindoshlarini chaqirdi yordamga. Quraysh qabilasini chaqirdi yordamga. Hammasi kelib Husayn ibn Kilabni yonida turishdi. Huza'a bilan Quraysh o'rtasida urush boshlandi. O'rtada talashilayotgan narsa sharaf va Makka'nın hukmi. Urush qattiq bo'lib, bir-birini qirib yuborishga yaqin bo'lgan paytda ikkala qabiladan bir hakim bo'lgan odamlar o'rtaga tushib aytishdiki, bir-birimizni qirib yuborishdan foyda yo'q. Kelinglar, urushni to'xtataylik-da, oramizdan bir odamni hakam qilib tayinlaylik. Shu hukm chiqarib bersin, hamma uni hukmiga taslim bo'lsin. Ikkala qabila rozi bo'ldi. İki taraf ham Arab hakimlaridan yoshi ulug' bir kishi Ya'mur ibn Amr'ni hakam bo'lishiga rozi bo'lishdi. İkkala qabila to'plandi, Allohning nomiga qasamlar ichishdi, mug'allaz va'dalarni berishdi. Ya'mur ibn Amr nima desa, shu tatbiq bo'ladi. İkkala taraf Ya'mur ibn Amr'ni oldida jamlandi, ikki tomon ham hujjatini keltirishdi, boshladi. Husayn kelib aytdi, Makka meni bobolarimning mulki. Makka'da birinci bo'lib yaşagan benim babam İsmail. Kabe'ni ham babam qurgan. Zamzamam İsmail'e verilgan. Huza kabilesi baskınçı. Doğru 500 yıl yaşadı, lekin ular baskınçı. Makka meniki dedi. Huza kabilesi ise hujjat dalil keltirishdi ki, biror bir narsani ortaya qo'yish olmadi. Shunda Ya'mur ibn Amr hukm qildi. Hamma narsa Husayn ibn Kilabniki dedi. Siqoya, rifada, hijaba, kisva, nadva, hammasi. Huzoga hech narsa yo'q. Adolatli hukm bo'ldi. To'g'ri 500 yil hukmronlik qilishdi, lekin ular bosqinchi edi. Shunday qilib, 500 yil o'tganidan keyin Husayn ibn Kilabning qo'liga, Qurayshning qo'liga Makkaning hukmronligi o'tdi. Husaynni sharafi yana ham ziyoda bo'ldi. Odamlarga kengi qildi. Ularga ihsonlar qildi. Odamlarning qalbida muhabbatga sazovor bo'ldi. So'ngra Qurayshga Dorun Nadvani qurib berdi. Dorun Nadva bu bizning tilda aytganda parlament. Qurayshda qanaqa bir maslahatlashadigan katta ishlari bo'lsa, qanday bir chigal masalalar bo'lsa shu yerda yechiladi. Agar biror qabilaga urush e'lon qilmoqchi bo'lsa shu yerda e'lon qilinardi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratga chiqib ketishdan oldin u zotni o'ldirishlikka qilingan maslahat shu yerda bo'lgan. Badr g'azotiga chiqishlik haqidagi maslahat ham Dorun Nadvada bo'lgan. Hamma sharaf Dorun Nadvada bo'ldi. Husayn ibn Kilab Qurayshning sayyidi ma'tik Makkaning yakka raisiga aylandi. Qaradi. Vafot yaqinlashganda farzandlariga bir qator nazar soldi. Abdumannof, Abduddor, Abduluzzo. Bu farzandlarini hammasini Quraysh hurmat qilar edi, sharafli deb bilar edi. Faqat eng katta farzandi Abduddorni biroq hurmat qilmasdi. Sharafi yo'q edi. O'lib ketganidan keyin Husayn ibn Kilab mana shu katta bolasi sharafsiz qolib ketadimi deb g'am qildida, u o'lim to'shagida yotar ekan hamma farzandlarni yig'ib turib, menda nimaki bo'lsa, hammasi Abduddorga. Boshqa farzandlarimga hech narsa yo'q dedi. Kabaga qarash, hojilarga suv berishlik, nadva, Kabaning hijobasi, siqoya hamma narsani Abduddorga berdi. Sharafi yuksalsin dedi. Boshqa farzandlar rozi bo'lishdi otasining hukmiga. Abduddor sharafli bo'ldi, hurmatli bo'ldi. Vafot qilganidan keyin Abduddor Husayn ibn Kilabning boshqa nevaralari Abduddor urug'i bilan talashishdi. Husayn hamma narsani Abduddorga beruvdi, hurmat yuksalishlik uchun. Hurmatlandi, sharafli bo'ldi. Endi bizga ham haqqimizni beringlar dedi. Talashdi, urushga yaqin bo'lgan paytda oxiri kelishdi. Qarang, odamlar yer talashib, boylik talashib, amal talashib urushsa, bular sharaf urushi urushyapti. Ya'ni Ka'batullohning xizmatini qilishlik, hojilarga xizmat qilishlik bu sharafni cho'qqisi edi ular uchun. Bizda hozirgi kunda sharaf nima? Nima bilan o'lchanadi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana 35 yoshga kirganlarida Ka'bani devorlari yiqilishga yaqin bo'ldi. Ka'bani Quraysh ta'mir qilmoqchi bo'ldi. Ana shuni eshitib urug' bo'lsa to'planib turib, aka-uka bo'lib kelishib, Ka'bani toshlarini, devorlarini yiqitishdi. So'ngra qaytadan urushdi.
urayotgan paytda Hajarul Asvadni o'rniga qo'yishlik kerak bo'ldi. Shu ham sharaf. Ya'ni shu bilan faxrlanadi odamlar. Biz qo'yganmiz deish kerak edi, faxr, sharaf. Bitta toshni o'rniga qo'yib qo'yishlikda kecha aka-uka bo'lib turgan qabilalar bir-birini go'shini yeyishga tayyor bo'ldi. Ya'ni ko'ring, bular nimaning orqasidan sharaf, nimaning orqasidan urushgan bular. Biz nimalarni qo'yib yuribmiz, ular nimalarni qo'ygan. Toki arablarni tabiatini bilib qo'yaylik. Nima uchun islom ularni qo'liga tushdi? Nima uchun islom ular ko'tarib chiqa oladi? Xullas, Husay ibn Kilabni zurriyoti bo'lishdi. Abdurdorga Ka'bani hijobasi, xizmati, bayroqdorlik, dorimat va tegdi. Abdulmannofga siqoya va rifada tegdi va boshqalarga boshqa bir sharaf tegdi. O davrlarda hali Zamzam suvi akamiz mana 500 yil Huzo'a qabilasi Makkani egallab turgan bo'lsa, Zamzamni Jurhum qabilasi ko'rib tashlagan edi. Hojilarni sug'orishlik Zamzam bilan bo'lgan emas o'sha vaqtda. 500 yil Zamzam yo'q bo'lgan Makkada. Tashqaridan olib kelishardi. Hojilarga xizmat qilishlikni sharafda biladi. Suvni o'zingizlar bermasdan ba'zida shu bir musobaqa o'ynashib, hojilarga xizmat qilishlikni asal qo'shib berishardi suvga. Sut qo'shib berishardi, chunki bu narsani sharaf deb bilishardi. Darun Nadva mana aytdik, Qurayshning parlamenti deb aytdik. Buni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin mana Hakim ibn Hizom ismli kishi Darun Nadvani sotib oldi. Uni sotib olish tarixi ham nihoyatda ajoyib. Sotib yuborish tarixi ham ajoyib. Darun Nadva Banu Abduddor urug'ida bo'ldi xizmati. Ana shu Banu Abduddorlik kishi, kaliflarni ushlab turadigan kishi Hakim ibn Hizom bilan araq ichib o'tirardi. Arag'ichi mas bo'lib aql uchib turgan holatda Hakim ibn Hizom kalit egasi bo'lgan Abduddorlik kishiga menga Darun Nadvani sotmaysan dedi. Sotaman dedi. Qancha? Bir mesh araq qadar. Darun Nadvani shu narsaga sotiladimi? Qurayshning sharafi bo'lgan shunday bir hovli bir mesh araqqa sotiladi. Lekin mas. Guvohlar keltirildi, hujjatlar tuzildi, va'dalar berildi. Xullas, Darun Nadva Hakim ibn Hizomga bir mesh araqqa o'tdi. Hakim ibn Hizom sotib olishi shunday bir ajoyib bo'ldi. Sotish qanday bo'ldi? Hakim ibn Hizom islomni qabul qildi. To'rala xalifa davrida yashadi, uzoq umr ko'chirgan kishilardan bo'ldi. Muoviya ibn Abu Sufyon xalifa bo'lib turgan paytda 100 ming dinorga sotdi Darun Nadvani. Shunda Muoviya Hakim ibn Hizomni malomat qilib aytdiki, Qurayshning sharafini dedi. 100 ming dinorga sotdim dedi. Hakim, ya Amir al-Mu'minin dedi. O'zi bir mesh araq qolganman dedi. Undan tashqari sharaf endi Qusay ibn Kilob qurgan uy bilan emas, taqvo bilan dedi. Sizni men guvoh qilib aytaman, odamlarni guvoh qilib aytamanki, mana shu 100 ming dinor Alloh yo'lida sadaqa dedi. Ya'ni shu paytgacha nimani sharaf, nimani faxr, obro' deb bilishgan bo'lsa, islom kelgandan keyin hammasi surildi. Sharaf faqat taqvoda dedi. Biz ham sharaf qo'yadigan odamlarmiz. Biz nimalarda sharaf deb yuribmiz? Jonini berishga tayyordi mana shu sharaf uchun. Islom kelganda hammasini surdi. Sharaf taqvoda deyishdi. Biz sharafni nimada istayapmiz? Kelinglar, biz sharaf haqida gaplashamiz zamonamizda. Bizdagi obro, sharaf nimalar bilan o'lchanadi? Boylik, uy, mashinasi, qanaqa amalda turishi, kimlar bilan yurishligi, qaysi to'dani odamligi, sharaf shu. Ko'proq ayollar nimani sharaf deb belgilab bersa, shuni sharaf deydigan bo'lib qolingan. Uyat bo'ladi dadasi, shuni qilmasak odamlar ichida uyat bo'lamiz. Sharafimiz nima bo'lib qoladi? Shavla ketsa ketsin, obro' ketmasin. Bitta to'yda o'tkazib, 6 oy qattan oyida o'tirib. Shu sharaf, o'sha ayollar belgilagan sharaf bo'ldi. Biz nima bo'lsa endi o'shnar bo'lsa, bizga nima deyishimiz mumkin-da? Mana ko'rib qo'yinglar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarbiyalagan odamlar qanaqa odamlar edi? Shunaqa yomon odamlarni islom tarbiyaladi. Bizni islom tarbiyalayaptimi? Taqvo bilan o'zimizni boshqalardan baland yoki pastda o'lchaymizmi? O'zimizga savol beraylik-da. O'tmishini bilmagan endi kelajagi bo'lmaydi. Mana islom ummatining o'tmishi.
İslamdan başka nesanı şeref degeni hor bo'lgan ular. Umar ibn Hattob roziyallohu aytadi. Azizlikni İslamdan başka nesanı istaganimizda hor bo'lganmiz. İslam ushlaganimizda dünya ayağımız tayda turdi deydi. Biz nimalarda şeref deb, nimalarda obro' deb yuribmiz. Aqulu qawli hadza va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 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 Va rahmatullohi va barakatuh.